Agentka Martin bu akı bilan shartnomani uzaytirdi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar har doimgidek Euroz futbol kanalidasiz. Kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Biz esa yangiliklarni boshladik. Olmaliqning Agentka klubi italiyalik hujumchi Martin bu akı bilan shartnomani uzaytirdi. Italiyalik hujumchi jamoamiz bilan mehnat bitimini yana 1 yilga uzaytirdi. 2021-yilgi mavsumning o'rtasida jamoaga kelgan Martin bu akı Agentka tarkibida 33 o'yinda 12 gol muallifiga aylangan. Agentka futbol klubi Martin Boake bilan amaldagi shartnoma uzaytirishga qaror qildi. Shu tariqa Boake 2023-yilning oxirigacha jamoa safida qoladi. Umid qilamiz, Martin Agentka safida ko'plab gollar uradi va katta muvaffaqiyatlarga erishadi, deyiladi klub xabarida. O'zbekiston terma jamoasiga gol urgan futbolchi Superliga klubiga o'tishi mumkin. Uganda terma jamoasi sardori Emmanuel Okwi Superliga klubiga o'tishi mumkin. Eslatib o'tamiz, ushbu futbolchi mart oyida bo'lib o'tgan Navruz Cup musobaqasida O'zbekiston va Tojikiston terma jamoalar darvozasini ishg'ol qilgan. Paxtakor o'z tarbiyalanuvchisi bo'lmish himoyachi Shahzod Azmiddinov bilan bitimni uzaytirdi. Shahzod Azmiddinov va Paxtakor o'rtasidagi shartnoma 2026-yil oxirigacha uzaytirildi. Akademiyamiz tarbiyalanuvchisi sanalgan himoyachi bilan amaldagi kelishuv davom etishiga bitim imzolandi. Hozirgacha asosiy jamoa tarkibida 19 bellashuvda 2 gol muallifiga aylangan Azmiddinov bilan joriy shartnoma 2026-yil oxirigacha uzaytirildi. Shahzod Paxtakor tizimida yetishib chiqqan futbolchi hisoblanadi, deyiladi klub xabarida. Paxtakor jamoasi yetakchisi Dragan Cheran bilan amaldagi shartnomani 1 yilga uzaytirdi. Cheran hozirga qadar paxtakorliklar safida jami 149 o'yinda 89 gol urishga muvaffaq bo'lgan. O'z Superliga tarixida birinchi bo'lib ketma-ket 3 marta to'pras sifatida rekord qo'yishga erishgan. Paxtakor futbol klubi va futbolchi hamkorlikni davom ettirishga qaror qildi. Shu tariqa Cheran 2023-yil oxirigacha sherlar safida qoladi. Nasaf klubi Gent tarbiyalanuvchisini jalb qilmoqda. Qarshi klubi yana bir legioner bilan shartnoma tuzadi. Gentning kamerunlik tarbiyalanuvchisi, o'ng qanot vingeri Serge Tabeko erkin agent sifatida Nasaf bilan kelishuv tuzishi mumkin. Futbolchi faoliyati davomida Belgiyaning Gent, Auxerre-Leuven, Union, Muskron kabi klublarda, shuningdek Fransiyaning Sedan va Turkiyaning Manisa jamoalarida to'p tepgan. Bundan tashqari u Kamerun terma jamoasida 5ta o'yinda 1ta gol urishga muvaffaq bo'lgan. Uning oxirgi klubi Muskron edi. Transfer Market portali 25 yoshli o'yinchini 600 ming yevroga baholagan. Bunyodkor yig'iniga Akbar Ismatullayev va Jasur Yoqubov kelib qo'shilgan haqida xabar bergan edik. Kecha yana bir futbolchi mashg'ulotlarni boshladi. Faoliyatining aksar qismini Rossiya Premier Ligasida o'tkazgan Pavel Mogilevich Minsk yig'inida ko'rikdan o'tadi. Agar uning harakatlari murabbiylar shtabiga ma'qul kelsa, shartnoma tuzish bo'yicha muzokaralar olib boriladi. Ma'lumot uchun, Pavel Mogilevich tug'ilgan sanasi 25 yanvar 1993 yil. Tug'ilgan joyi Rossiya. Ampulasi yarim himoyachi. Faoliyati 2012-2014 yillar Zenit, 2014-2015 yillar Rubin, 2015-2016 yillar Rostov, 2016-2017 yillar Zenit, 2017-2018 yillar Rostov, 2018-2020 yillar Rubin, 2020-2021 yillar Himki, 2021-2022 yillar Nijniy Novgorod. Rossiya milliy terma jamoasi safida 4ta uchrashuvda maydonga tushgan. Shuningdek, Rossiya U21 terma jamoasi safida 14 marta harakat qilgan. Rasman Otabek Shukurov Turkiya klubiga o'tdi. Birlashgan Arab Amirliklarining Sharja klubi safida harakat qilayotgan yarim himoyachimiz Otabek Shukurov faoliyatini Turkiya chempionatida davom ettiradi. Bu haqda Sharja jamoasi matbuot xizmati xabar berdi. Manbaning ma'lum qilishicha, legionerimiz yangi mavsum Andrey Pirlo boshchiligidagi Karagümrük klubida boshlaydi. Hozircha turk jamoasi transferni rasman e'lon qilmadi. Eslatib o'tamiz, turk jamoasi o'tgan mavsum chempionatda 8-chi o'rinni egallagan edi.